من بوسه هم اوشه گپلر حقیقت که یکن اوکوز اونگانه تینچا خالوگی نسبه البته اوشنچنم اوشه آدامله جنوه جابرگه که تارتل گن O'zbekiston bosh prokurori o'rinbosari Svetlana Ortiqova 2005-yil 13-mayda hukumat qurolli kuchlari tinch aholiga o'q uzganini tan oldi. Ortiqovaning aytishicha, aholiga o'q uzishga mas'ul bo'lgan davlat mansabdorlari jazoga ham tortilgan. Shu vaqtgacha tinch namoyishchilar qurolli jangarilar tomonidan o'ldirilgani aytib kelinardi. O'qqa tutgandan qochib keldimiz. Yo'lda ham o'qqa tutishdi. Tekst toshda ham anaqa pistirma bor edi, kanshedi otishdi. Ayollar, bolalar o'lganini ko'rdi. Qalampir.uz saytiga bergan intervyusida o'sha vaqtda bosh prokuraturaning matbuot kotibi bo'lgan Svetlana Ortiqova ilk marotaba Bobur maydoniga chiqqan va so'ngra Qirg'izistonga qarab qochgan tinch aholi hukumat tomonidan o'qqa tutilganini tan oldi. Jurnalist Qamariddin Shayxovning Andijon voqealarida davlat qurolli kuchlari tinch aholiga o'q uzganmi degan savoliga bosh prokuror o'rinbosari Ortiqova shunday javob berdi. Ba'zi bir jihatlar orqali shu qurolni ishlatishi nomunatosib bo'lgan. Aloqa vositalar shir-shir bo'lgan vaqtida aytilgan joy ochilgan Qirg'izistonga ketishsin ular deb shir-shir radio aloqa vositalari yaxshi ishlamagan, vaqtida komandir u yoki bu topshirig'ida yaxshi anglamagan, yetmagan, tayyorgarlik bo'lmagan. Bosh prokuror o'rinbosarining aytishicha, o'sha vaqtida tinch aholini otishga mas'ul bo'lgan shaxslar jinoiy javobgarlikka tortilgan. Qisman bo'lsa ham o'sha gaplar haqiqatga yaqin. O'shunchidan o'zilgani tinch aholiga. Albatta, o'shunchidan o'sha odamlar jinoiy javobgarlikka tortilgan. Buni ham og'izga qilganman. Uchinchi ular hozir hattoki jazosini ham o'tab qaytib kelib, tinch hayotni ko'rishyapti. Lavozimdagilarmi? Lavozimdagilar. Albatta. Andijon qirg'iniga mas'ul rasmiylarning javobgarlikka tortilgani haqida jamoatchilikka ilk marotaba ma'lum bo'lmoqda. Svetlana Ortiqova Andijon qirg'ini bo'yicha javobgarlikka tortilgan rasmiylarning lavozimi va ism-sharifini ochiqlamagan. Andijon xunrezligidan so'ng Birlashgan Millatlar Tashkiloti Yevropa Ittifoqi O'zbekiston rahbariyatini nomutanosib kuch ishlatishda ayblagan. O'zbekiston hukumati Andijonda hukumat qo'shinlari tinch aholini o'qqa tutganini rad etib kelgan. Xalqaro tashkilotlarning bayonotlariga berilgan rasmiy xabarlarda qurol mutanosib ravishda ishlatilgani aytilgan. Hukumatga ko'ra Andijon voqeasida 187 kishi halok bo'lgan. Bosh prokuratura bugunga qadar otishmalarda halok bo'lgan 60 nafar tinch aholini jangarilar otganini ta'kidlab kelgan. Andijon xunrezligiga guvohlar hukumat kuchlari tinch namoyishchilarni o'qqa tutishi natijasida kamida 500 kishining halok bo'lganini aytishadi. Kecha tinch aholiga ularga o'qqa tutaman deb bitta urali o'tib, res aholini otib tashadi. Bo'tirda yurib, kechiklar otildi. Qirg'inning o'nlab guvohlari, mustaqil jurnalistlar va faollar hukumat askarlari namoyishchilarni yoppasiga o'qqa tutgani, qurbonlar orasida ayollar, bolalar va qariyalar bo'lganini aytishadi. Prezident Islom Karimov Andijon qirg'inidan so'ng o'tkazgan ikki matbuot anjumanida hech kim xalqni otishga buyruq bermaganini aytgandi. Xalq ezilib ketdi, xalqning ahvoli chatoq, qayerga borishini bilmaydi va shu odamlar yetarli ko'chaga chiqsa agar hukumat kuchlari ularga qurol uzatib, oddiy o'zini huquqini talab qilgan odamlarni o'ldirar ekan. Qaysi aqlga sig'adi, ey baraka topkirlar, aytinglar, bu qaysi aqlga sig'adi? Shundan buyon O'zbekiston hukumati Andijon voqealari yuzasidan mustaqil xalqaro tekshiruv olib borish haqidagi chaqiriqlarni rad etib kelmoqda. Nimaga Londonda xuddi shunaqa teraktlar sodir etilyapti va boshqa davlatlarda shunaqa teraktlar sodir etilyapti-yu, lekin o'sha xalqaro tekshiruv yoki xalqaro guruh chaqirtirilmayapti. Nimaga O'zbekistonga nisbatan shunaqa tazyiq o'tkazilyapti? Shu savollarga bir javobni izlashga harakat qilganmisizlar? Nimaga O'zbekistonning kuchi yo'qmi o'zini muammosini o'zi hal qilishga? Nimaga O'zbekistonning huquqni muhofaza etuvchi idoralarda savodsiz, malakasiz xodimlar ishlayaptimi?